Odamlar bor, yiqilganni suyab qo'yadi. Odamlar bor, bir gap bilan bo'yab qo'yadi. Odamlar bor, na'ra tortmay mardlik qilar ekan. Odamlar bor, dardsizni ham Shu dardli kanalga qilar ekan. Layk bosingizlar. Shu Odamlar kanalga bor, joni подписаться oshig'i qilingizlar. Amaling bir pul. Odamlar bor, Ahli mol jamoatlar. oshig'i voz kechar bir kun. Hammasi Odamlar bor, zo'r bo'rini ham ketadi. o'rgatar qo'lga. Layk Odamlar bossangiz, bor, o'z подписаться bolasin qilsangiz qoladi. sololmas yo'lga. Odamlar bor, olg'a bayroq ko'tarib borar. Odamlar bor, osh pishganda yo'talib borar. Odamlar bor, doim tayyor istiqbolingga. Odamlar bor, go'ringdayam qo'ymas holingga. Odamlar bor, turli odamlar, axir bitta bog'da bitarkan turfa odamlar. Haqiqiy o'zbekman, musulmon deydigan inson birinchi o'rinda kiyimni o'zgartirmaydi, chopon kiyib yuradi, chopon. Ota bobomiz chopon kiyib yurgan.